Vahima, ya'ni ruschasiga aytganda panichskiy ataka deyiladi. Vahima kasalligi hozirgi kunda ko'p holatlarda nafaqat ayol erkaklar ham ko'p uchrashishni boshlagan. Hozir ko'p erkaklarda ham shu narsalar kuzatilyapti. Vahima kasali bu tashvish, tushkunlik, qo'rquv qorishmasi natijasida paydo bo'ladigan holat hisoblanadi. Noilojlik, chorasizlik sababli ham qo'shilishi bu paydo bo'ladigan vahima kasali uyg'onadi. Xo'p, vahima kasalining omillari nimadan iborat? Vahimaga tushishi asosan 8 ta sababi bor. Hozir o'shalarni sizlarga aytib o'taman. Birinchisi bosh aylanishi, ikkinchisi o'lib qolishdan qo'rquv, uchinchisi gohida o'z-o'zidan qaltiroq paydo bo'ladi, to'rtinchisi kechalari uyqusizlik, beshinchisi qon bosimining ko'tarilishi, oltinchisi yurakning tez urishi, yettinchisi bo'g'ilayotgandek hissiyot, sakkizinchisi havo yetishmaslik. Agar siz ham shu simptomlarni, psixosomatik holatlarni ichingizda o'zingizda his qilayotgan bo'lsangiz, albatta vahima kasalini oddiy psixologik yo'llar bilan, metodlar bilan tuzatib bo'lmaydi. Albatta bu holatda psixolog, yaxshi psixolog yoki psixiatr mutaxassisga murojaat qilishingiz kerak va bu vahima kasalidan o'zingizni soqit qilish uchun kurash olib borishingiz kerak, harakat qilishingiz kerak. Shundagina siz bu holatdan chiqib ketishingiz mumkin.